Chiroyli qiz. Ha? Nima qilyapsan? Mana supuryapman-ku. Nega supurasan? Mahvona qiladi. Dadam. Tashla supurgini. Mahvona qiladi. Mahvona qiladi. Xo'p. Bu yoqqa kim oldimga kel. Mahka oldimga. Siz nimaga gap o'rgatyapsiz? Baqir, balandroq baqir. Mahka oldimga. Bo'ldi, yaxshi. Tez kel. Oyingni so'ra undan. Oyimni ko'rmadingmi? Bilmayman qayerdaligini. Ne bilmaysan? O'zingiz yuzingizni yuvdingizmi? Yuvmadim. Tishimni ham yuvadim. Yo'q, ey. Choyim ichmaydi degan. Choyim ichmadim. Qornim ham ochdi. Qornim ham och. Endi Gap o'rgatmang. Tez tishimni yuv. Xo'p. ha? Yuzim yuv. Kir uyga de. Kelaydi. Yo'q, senga mumkin emas. Kir. Ha. Xo'p. Keyingi gal kalta yeysan de. Keyingi safar kalta yeysan. Ketdik.